Bu Ohangaron daryosi, bu esa Yalpoqtepa kanali. Kanal orqali 50 dan ortiq ohangaronlik fermerlar suv ichadi. Afsuski, aprel oyidan buyon turli vajlar bilan fermerlarga tayinli suv berilmayapti. Ko'rib turganingizdek, kanal hozir to'sib qo'yilgan. Kunuz fuqarolar murojaatiga asosan voqea joyiga yetib keldi va murojaatni o'rganib ko'radi. Bizning mahallamiz Ohangaron tumanining Qaraqtay qishlog'i, sobiq Qaraqtay deymiz. Bu kanalimiz 1980-yillar barpo etilgan. Hozirgi davrda bu kanallarda qurilgan paytda 9 kun suv ketardi. Hozirgi davrda mana ko'ryapsizlar, ayniqsa dolzarb paytda kanalimizda navbat qilib turib 5 kun bu zona ishladi, 5 kun bu zona ishlatib, xalqimiz, fermerlarimiz dehqonchiligi butunlay orqaga ketdi. Ham aholiga ta'minlanadi. Asosan fermerlar buni suv ishlatib, shu sement zavodi orqasida katta yerlar mana fermerlarda o'zlari ham turibdi, chunki bulardan erta plan hisoblanadi. Chunki planni bajarmaganda qayerda oladi suv bo'lmagandan keyin. Mana 3 kun bo'ldi o'chganiga. Aholi 3 kundan keyin kechagindan bergan suvi ham normadagi emas, arzimagan bir 3 kubni suv berdi. U oxiriga yetib bormadi mana dehqonlarga. Umuman yetib bormadi. Tarixda bo'lmaganda 45 yil deganda birinchi marta bu kanalga navbat degan narsa bo'ldi. Hayotda bu kanalda suv to'xtamaganda doimo to'lib oqqan. Men 2025-yil 14-yanvar kuni Ohangaron tuman hokimiga kanalning ahvolini ko'rsatdim. Lekin undan keyin hech kim qiziqmadi. Fermerlarimizga juda og'ir, chilla kirdi. Chilla suv ichmasa, ular planni qanday bajaradi? Fermerlarimizga suv 3 kunda yetib boradi. Kanalni tozalasa, suv hammaga yetadi. Kanaldan 20 ming aholi foydalanadi. Bu ariqdan bu ariqqa suv olaversak, faqat ariq sug'oramiz. Yo dehqon bo'lmaydi, yo unisi, deydi Qo'chqor Po'latov. Fuqarolarning aytishicha, uzunligi 32 kilometr bo'lgan kanal oxirgi marta 2015-yilda tozalangan. Fermerlar bilan birga yurib, kanalning hozirgi holati bilan tanishdik. Baliq hovuzga suv tortib olib qo'yibsizlar-da, bu yoqqa fermerlarga suv bormayapti ekan. Shunga qaysi asosga ko'ra suv tortgansizlar? Qayerdan ruxsat olganmisizlar? Ratul bilan mana anaqam bor-ku, Ratuldan so'rasak, anaqam bor. Do'gurim bor aka. Qaysi tashkilot bilan? Shunadan suv tashkiloti bilan do'gurim bor aka. Hozir endi bu suv ochsak, hozir qatqa tortmoq pulotib bu suv qayerga ketish kerak hozir oxiri. Qarang, bu suv fermerlarga borish kerak ekanda, fermerlarga hozir suv yo'q, bormayapti. Hozir endi u fermerlarga suv bormaydi-da, endi ko'rsangiz o'zi shundan mana nazira pastga tushib bu suv bo'lyapti, shundan baribir pastga olib ketyapti. Endi pastga suv yetib borishga u dalillar kerak. Shaxsini sir tutishni so'ragan fuqaroga ko'ra, suvchilar odamlarga noqonuniy quloqlar ochib beryapti. Oqibatda fermerlarning 750-800 gektar yeriga suv bormayapti. Kanal qurilishida 4664 gektar yer suv ichadi deb loyiha qilingan. Suv bilan ta'minlanadi deyilgan. Bu yerni sug'orish uchun 33 ta quloq qo'yilgan. Endi bular nima qilgan? Qo'shimcha 21 taga ruxsat bergan. Mana endi suv chiqmaydigan yerlarga nasosni qo'yib suv tortib olyapti. Shu gapni ochiq aytaman, mas'ullarning xabari bor. Ohangaron tumanida suv tizimi umuman izdan chiqqan. Suv bor, uni to'g'ri taqsimlash yo'lga qo'yilmagan. Nazorat o'rnatilmagan. Mana ko'rdingiz, qancha suvlar soyga tushyapti. Agar suvchilar dambalarni qo'ymasdan nazoratni to'g'ri olib borganda, bunaqa suv muammosi bo'lmagan bo'lardi. Suvchilarning vazifasi bor. Ular masalan 10 gektarga 10 litr suv berish kerak bo'lsa, 10 gektar yerga kerak bo'lsa 50 gektar yerning suvini beradi. Aslida kanalga, zovurga umuman to'g'on qo'yish mumkin emas. Bu jinoyat hisoblanadi. Bu bo'yicha ma'muriy javobgarlik bor kodeksda. Shundan keyin fermerlar shartnoma rejalarini bajara olmayapti. Suv tejovchi texnologiyalar qilgan, davlatdan subsidiyalar olgan, prezidentning qarorida yozilgan. Birinchi navbatda suv tejovchi texnologiyalar qilgan fermerlarga suv ta'minlab yetkazib berish kerak degan. U narsalar hammasi orqada qolib ketyapti. Fermerlarimiz tanish bilishchilik, o'z vazifasini bajarmaslik, noqonuniy quloqlar ochish evaziga kuyib qolyapti. Toshkent viloyati Ohangaron Dalvarzin deymiz. Suv havzasi bor. Boshlig'i Qurbonov. U umuman vazifasini bajarmaydi, deydi u.
Biz kanalning oxirgi nuqtasiga, ya'ni suv yetib bormayotgan yerlariga bordik. Fermerlarga ko'ra, suv yo'qligidan hosil kamaygan, ekinlar rivojlanmayapti. Biz boshlanishiga chorvachilik uchun 180 gektar, 2014-yilda esa hokim qaroriga asosan 70 gektar shartli suvli yer maydoni oldik. 2023-yilda chorvachilikni rivojlantirish maqsadida Germaniyadan yomg'irlatib sug'orish uskunasini sotib olib, uni 100 gektar yer maydonida joriy etdik. Shu yilda odatiy sug'orish usulida 1 gektar yerdan 15 sentnergacha, yomg'irlatib sug'orishda esa 30 sentnergacha bug'doy hosili oldik, deydi fermer. Joriy yil aprel oyida tuman suv yetkazib berish korxonasi bilan shu suvga shartnoma tuzganmiz. O'sha asosda suv yetib kelish qiyinlashdi. Olgan bo'lsak, aprel oyida, aprel-may oylarida bir kun yoki 2 kun olganmiz suvni. Ko'rgan bo'lsangiz, mana yomg'irlatib sug'orish оборудованияsiga bir 4000 kub ketadigan suv hovuzini tashkil qilganmiz. O'sha bir agar tinimsiz suv ariqlardan kelib tursa, 2 kunda to'ldiradi suvni. O'sha asosda keyin biz shu dalalarga shu yomg'irlatib sug'orish bilan sepamiz, sug'oramiz ekinlarni. Suv to'xtashdan oldin ogohlantirganmi, masalan, suv to'xtaydi u yo'q deb? Mas'ullar tomonidan suv to'xtaydi grafik asosida degan bir masala bilan chiqishmagan. Faqat biz o'zimiz suv yetkazib berish tashkilotiga Ohangaron tumaniga borganimizda grafik asosida bo'lganligini aytishgan. Keyin biz Dalvarsin suv ombori tashkilotiga borganimizda siz fermerlar Ohangaron tumanidagi suv yetkazib berish korxonasi bilan shartnoma tuzganligi sababli suvni ulardan talab qilasiz degan mazmunda javob xati olganmiz og'zaki ravishda. Keyin yuqori turuvchi suv xo'jaligi vazirligiga shu suv muammosi borligi uchun murojaat qilganimizda grafik o'zi yo'qligini, faqat tumanlar kesimida suvni hamma tumanga yetkazib berish maqsadida 5 kunlik tartib joriy qilganligini aytishgan. Lekin qo'limizga hujjat berishmagan rasmiy. Boshqa Piskent, O'rta Chirchiq tumanlariga ham ketyapti deganda suv, masalan, u yerdagi hamkasblaringiz deymizmi, yo dehqonlar deymizmi, fermerlar bilan bir aloqa bo'ladimi sizda? Ya'ni masalan, deylik, suv qanchalik sizlarga boryapti yoki bormayapti, nimaga ishlatyapti, nimaga ishlatmayapti degan mazmunda hozir paxtaga deyishdi. Endi O'rta Chirchiq o'tgan hafta shu suv muammosi bizani 5 kunlik grafikda biz olishimiz kerak bo'lgan kuni suvni bizaga bir 2 kundan keyin yopib qo'yishdi. Keyin bilsak, shu O'rta Chirchiq tumaniga paxtaga suv yetmayotganligi sababli Ohangaron tumani oladigan, to есть Yalpoqtepa kanali oladigan suv hajmini O'rta Chirchiqqa haydash buyurilganligini biz bildik, buyruq bo'lganligini. Keyin biz 1,5larda borganimizda bu yuqori turuvchi tashkilot, ya'ni Toshkent viloyati mana suv xo'jaligi boshqarmasi boshlig'i Baxtiyor aka Qurbonov topshirig'i bilan bo'lganligini, agar qanaqadir pretenziya, bir shikoyatlar bo'lsa, ularga murojaat qilishimizni tushuntirildi xodimlari. Grafik asosida 5 kun oladigan bo'lsak, 3 kunini yana O'rta Chirchiq tumani olishgan suvda. 50 gektar yerga beda ekib 2000 ta zotdor qo'y boqayotgan fermer ham suvdan qiynalayotganini aytdi. Bedani aprel oyidan beri bir marta sug'ordik, deydi u. Mana suv tanqis bo'lib qoldi, 5 kunlik taqsimot. Hamma 3 ta tumanda ishlayapti. Bu 5 kunlik taqsimotga sizning fikringiz qanaqa? Unga e'tirozimiz yo'q. O'sha 5 kun davomida suv bizga kelib tursa, o'sha kuba aytilgan kuba bizga berilsa, boshida aytilgan o'sha noqonuniy ochilgan darvozalar yopilsa, o'shanda bizga suv yetiladi. Agar yopilmasa, bizga suv yetmaydi, kelmaydi bizga. Aytilgan kubadagi suv bizga yetib kelmaydi. Ayni paytda bedangizni ko'rinishi, umuman o'sishi qanaqa bo'lyapti? Ya'ni qanaqadir miqdorda siz zararga kirdingizmi yoki kirmadingizmi hali? Bedani har yil masalan sug'orish o'z o'rnida sug'orilsa, o'sha vaqt hozirgi mana shu kecha kunduzgacha 3-o'rinda biz o'rib olishimiz kerak edi. Biz hozir ikkinchisiga ham yo'q, ikkinchisi ham tayyor bo'lmaydi. Agar mana shu ketish bo'lsa, ikkinchisini ham o'ra olmaymiz. Gullab bo'lgan, o'sha 20 santida to'xtab qolganda suv yo'qligini sababiga. Birinchi o'rimiz sababi yomg'ir bo'lib, o'shaning sababiga bitta o'rib olganmiz. Bu bitta o'rganimizda biz qo'ylarni qishdan chiqara olmaymiz-da.
Masalan, Toshkent viloyatida biz Ohangaronda tursak, qish ko'proq bo'ladi. Bahorgacha kamida 17 ming, 18 ming press yig'ishimiz kerak. Vida press. O'shani hozir 3 dan 1ini yig'dik-da, ikkisi yo'q hozir. Zotli sigirlar boqayotgan fermer Ulug'bek Komilovning aytishicha, kelayotgan suv yerga nisbatan juda kam. Davlatdan 5,5 milliard so'm kredit olganmiz. 28 gektar yer maydonida makkajo'xori ekdik. Bu yil bug'doy arpalarimiz biz kutgan hosilni bermadi, deydi fermer. Bu yil bug'doylarimiz ham biz o'ylagan hosilni bermadi, chunki sababi suv bu yil juda tanqis bo'lib boryapti. 5 kun grafik dedi, bizga 5 kun ichida bizga yetib kelguncha 1,5 sutka vaqt o'tadi-da. O'sha 3,5 kun bo'lyapti. 3,5 kun ito juda ko'p fermerlar bor. Nobod 2 kunimizcha u suv bizga yetmayapti. Albatta 50 gektar beda ekkanmiz chorvachiligimizga. Bedamiz ham hozir ishonsangiz mana bu bedalarni ko'rib turibsiz hozir. Albatta xuddi shu holda biz ham bedalar. Chunki chala ichgan, suv ichmagan. Albatta biz fermer xo'jalik o'zim shaxsan 50 gektar tomchilatib va yomg'irlatib sug'orish ishlarini amalga oshirtirganmiz. Makkalarimizga yomg'irlatish ishlarini biz ham xuddi mana shu fermer qo'shnimiz qilganchalik biz ham xuddi shularni qilganmiz. Hovuzlar 3 ta hovuz qilganman shaxsan o'zim. Hovuzlarimiz 2000 kuba, 2,5 kuba suv yig'adi. Hozirgi kunda suv yo'qda, hozir faqat shu muammo shu suv bo'lyapti. Albatta mana shu suv bo'yicha tegishli tashkilotlarga murojaat qildik. Vatxoz iligatsiya deymiz. Xodimlar telefon bor degan oldiga. Aytsak, daryoda suv yo'q dedi. Tepada lekin dambada suv me'yordan ortiq suv bor albatta. U bizning muammomiz emas, albatta ularning muammosi. Chunki biz foydalangan ishlatilgan suvga albatta suv solig'ini to'laymiz, hammasi vaqtida qilib boramiz. Umuman suv shartnomasi imzolanayotgan payti shartnomani o'qib chiqamisiz? Masalan, deylik, suv o'chib qolish yoki suv bermaslik holatlari inobatga olinganmi? Shartnoma qilganimizda albatta uzluksiz suv ta'minlab beriladi deyilgan. O'shanga nisbatan biz ham pulini o'shanga qarab to'lab beramiz. Albatta hozir bu yil mana ko'ryapsiz, suv juda tanqis bo'lgani sababli hozir suvga ham nima deydi 50% nima to'laydigan anaqamiz. Shuni reja qilib turibmiz-da. O'tgan yil deylik ma'lum bir qism to'lagan bo'lsak, undan kamroq to'laymiz. Chunki suv ichmadik biz. Haqiqatdan o'zingiz ko'rib turibsiz, misol vaziyatni ko'rib, daryolarni borib ko'ryapsiz. O'zingiz masalan arpa ekdim, bug'doy ekdim, beda ekdim deyapsiz. O'tgan yil bilan solishtirib qaraganda kutilgan hosilda necha foizi hozir chiqmayapti, ya'ni kutilgan hosil. Общий quyuq suyuq deganimda o'rtacha holini hisoblaganimizda o'tgan yil 45 sentr, 43 sentrdan olganmiz g'allalarimizni, g'alla bug'doylarimizni. Hozirgi kunga kelib mana juda kam. 2,5 sentner bu degani gektar 2,5 tonna degani. O'sha 50%, salkam 50% qisqarib ketdi-da. O'tgan yillar juda bunchalik emas edi. Albatta bu daromadimizga yomon ta'sir qiladi. Chunki davlat olgan kreditlarimiz va ularni albatta vaqtida qaytarishimiz kerak. Davlat unga qarab o'tirmaydi. G'alla bo'ldim, dehqonchilik bo'ldim, bo'lmadimi? Fermerlarni tinglab, Ohangaron tuman suv yetkazib berish xizmati davlat muassasasi direktoriga mikrofon tutdik. Grafik ishlab chiqilgan. 5 kunlik chunki suv tanqis hozirgi kunda suv tanqisligi bo'yicha 5 kunlik grafik ishlab chiqilgan. Hozirgi kunda grafik bo'yicha 5 kun hammaga yetkazib berilyapti. Haqiqatan nima deydi, suv tanqis yetkazib bera olmayapti. Suv masalasi juda og'ir bo'lyapti hozir. Meni daxlim yo'q dedingiz bu masalaga, ya'ni aynan 5 kunlik taqsimot qilishga reja grafiklari bor sizda, to'g'rimi? Reja grafiklari bor hammasi. Qaysi hokimiyatlar tasdiqlagan buni? O'rta Chirchiq suv xo'jaligi, Ohangaron suv xo'jaligi, keyin Piskent suv xo'jaligi, keyin Ohangaron Dalvarzin tashkiloti boshqarmasi, o'zimizning viloyat boshqarma, viloyat hokimligi tomonidan. O'rta Chirchiq va Piskent tomonlarda boyagi fermerlardan e'tirozlar bo'lyaptimi, bo'lmayaptimi? Endi bizga ulardan albatta e'tiroz bor, chunki suv tanqis hozirgi kunda. Ya'ni bizga ham beringlar, 5 kun emas, ko'proq beringlar deyaptimi? Shunda qanaqa bo'ladi? 5 kun ichida muammo bo'lgani yo'q ularda. Faqat suvda bosimi kamaygan, suv kam boryapti. Endi suv kam bormayapti. Suv ta'minoti og'ir bo'lgani uchun endi nima deydi? Hamma grafikka rozi-da. Hamma grafikka rozi, grafik vaqtida ochilib, grafik vaqtida yopilib turibdi hozir. 5 kunlik taqsimot nechta fermerga amal qilyapti? 5 kun Ohangaron, 5 kun O'rta Chirchiq bilan Piskent. Hozirgi kunda biz dushanba kuni grafik bo'yicha 5 kun yopilgan, shanba kuni 5 kunlik ochiladi. Bu Ohangaronga ochiladi. Ohangaronga 5 kunga ochiladi. Bu taqsimot olib tashlanishi mumkinmi? Endi hozirgi kunda suv tanqisligini hisobga olsa, unisini bilmadim lekin. Bosim masalasi hisobga olinadimi aka? Chunki fermerlarga suv bormaydi-ku, agar haqiqatan ularga nasos qo'yilsa, motor bilan tortib olinsa, iste'molchi ko'payapti. Iste'molchi ko'payganga yarasha ular biz bilan shartnoma qilsa, unga yarasha qo'shimcha limit ham ajratadi. Masalan, qo'shimcha fermer chiqib yoki qo'shimcha anaqa bo'ladigan bo'lsa, unga
alohida limit ajratiladi. U hech kimga ta'siri bo'lmaydi. Mana kanalni ko'rdikda hozir abgorda ahvoli. Nimaga sizlar o'rganish o'tkazib bir yuqori turuvchi tashkilotlarga, suv xo'jaligi vazirligiga bir loyiha kiritmaysizlar? Deylik, kanalda ahvolni to'g'irlaylik. Loyiha kiritilgan. Endi u ajratilgan mablag'ga qarab navbat asosida qilinadi hammasi. Navbat asosida. Bu Yalpoqtepa kanalining navbati qachon keladi? Endi u ajratilgan pulga qarab chiqadi. Sizlarga ma'lumot berishadimi? Deylik, mana shu yilda mana shunaqa kanallar qilinadi. Yillik tasdiqlangan chiqadi bizga. Masalan 5 yillik yo 3 yillik mana shu deb aytilmaydi. Hozirgi kunda hamma ish xodimlar jalb qilingan, u bo'yicha texnikalar ajratilgan. Texnika ajratyapmiz hammasiga. U bo'yicha tozalash, hamma ishlar amalga oshiriladi. Qachon tugaydi oxir to'liq yakunlanadi shu tozalash ishlari va bir hafta tugadi. Chunki bir hafta rekonstruksiyani anaqa emas, tozalash ishlari bir haftada tugatiladi. Bir haftada tugadi. 32 kilometrlik kanalda hamma qismi. Yo'q, endi tozalanmagan qismi, to'lgan qismlari bir haftada tugatiladi. Texnika ajratilgan. Ushbu masala yuzasidan Yalpoqtepa kanaliga suv yetkazib beruvchi Ohangaron Dalvarzin irrigatsiya tizimi boshqarmasi boshlig'i Nodir To'laganov bilan bog'landik. Uning aytishicha, tabiiy manbalar, ya'ni 6 ta 7 ta soyda suv yo'q. Bu yil 2 oycha yog'ingarchilik bo'lmadi. Suv tanqis, suv qo'shilsa 5 kunlik grafik taqsimotdan voz kechiladi, deydi To'laganov. Uning so'zlariga ko'ra, yaqin soatlarda Ohangaronga suv ochiladi, ammo kanal hali tozalanmagan. Noqonuniy quloqlar bor. Suv o'z manziliga kutilgan miqdorda yetib borishi noma'lum.